ayarlarımız, mana bugün biz mehnatdan kelsa bo'ylik turmush bular chiroyli nomli tadbirda yig'ilib turibmiz. Mana bu yerda mehmonimiz kelganlar, sizlarni tabriklash uchun, sizlar bilan birgalikda o'sha ish faoliyatlaringizda yordamlashgan va ko'maklashgan sizlarni o'zlari o'qitganlar. Bizni boshqarmamizdan, oila va xotin-qizlar boshqarmasi bilan boshqarmasidan Nasiba Ahmadovna ham tashrif buyurganlar. Marhamat, sizga. Avvalo, marhamat, assalomu alaykum. Bizlar ajoyib ayollarni ko'rib turgandan juda xursand bo'ldim. Bugun bu xudumani ikkinchi uyimda ko'rib qolishdan oxirgi vaqtlar tez-tez qatnab turibman. Qo'qon tumanida, Qo'qon shahrida o'quvlarni ham o'zimiz bevosita olib borib o'tganligim uchun ularga yaqin insonlar. Avvalambor birinchi o'rinda prezidentimizga ham rahmat aytmoqchiman. Shunday ajoyib oxirgi 2-3 yil, 4-5 yilni ichida judayam ko'p imkoniyatlar shunaqa yaratilib beryaptiki, sanog'i yo'q. Qaysi birini aytishni bilmayman. Bu ayollar daftar deymiz, temir daftar deymiz, yoshlar daftar deymiz, ijtimoiy kam ta'minlanganlar daftari deymiz. O'sha yoshlar daftarga kiritilganlarni o'ziga qanchadan qancha yordamlar, kontrakt to'lovlarga yordamlar, imtiyozli mana bu tavsiyanomalarda beriladigan imkoniyatlar, tuman ayollar daftarga kiritilganlarga subsidiyalarning ajratilishi, bepul o'quv kurslarining tashkil qilinishi.